tishim kisa Dakkanın hozirgilar o'sha chilsin kisa Abnurga kirgan qizlar yaxshi qizmas deyardik Dakkanın hozirgilar faqat Abnurga kirsa Beshta qizdan bittasi Turkiya yo Dubayda Olti oydan keyin esa Malibu Captivada Dunyoga tanitvot Millatimni faxr bilan Sport yoki bilinmas Oddiy yana faxsh bilan Zamonaviy hayot shumi yoki oxir zamonmi Qo'rqib ketdim to'g'risi Kelajak shu tomonmi Millat nobro'yi necha asr yig'ilgan Kimlar azob chekib, kimlar qurbon bo'lgan Endi mana o'rtasin, o'z millatin to'xtagan Ana o'sha o'rtasiga mutlaq kim atalgan Bu millat nobro'yi necha asr yig'ilgan Kimlar azob chekib, kimlar qurbon bo'lgan Endi mana o'rtasin, o'z millatin to'xtagan Ana o'sha o'rtasiga mutlaq kim atalgan 16 yoshli qiz bilan qizligini berot Sekin uydan haydalib, o'sha tomon ketvot Bu siyem demeke hiç o puro gen Milyon talap like yığıp Instagram yor orgen Erke erke köylenip bunu siyenim Madis o çınsın